Xotin qizlarni qo'llab-quvvatlash, ularning jamiyat hayotidagi faol ishtirokini ta'minlash hamda mahallalarda ayollar daftarini yuritish orqali xotin-qizlar muammolarini hal etishga katta e'tibor qaratilyapti. Surxondaryo viloyatining Bandixon tumanida ayollar daftariga ro'yxatga olingan xotin-qizlarni qo'llab-quvvatlash, ularni ishli qilish borasida amaliy sa'y-harakatlar qilinyapti. O'zbekiston Liberal Demokratik Partiyasi Surxondaryo viloyati kengashi, ayollar qanoti va partiyaning tuman kengashi vakillari hududdagi ayni shu holatlarni o'rgandi. Surxon vohasining Bandixon tumanida o'tkazilgan tadbirda hududdagi xotin-qizlar bandligini ta'minlash borasida qilingan ishlar haqida batafsil ma'lumot berildi. Aytib o'tilganidek, hozirda tumandagi tadbirkorlar tomonidan 26 nafar ishsiz xotin-qiz bepul kasb hunariga o'qitilib, 30 nafar ayollar doimiy ish o'rni bilan ta'minlangan. Misol uchun, tumanning Bandixon mahallasida yashovchi Xolida Norqulova ayollar daftarida ro'yxatda turardi. U tijorat bankidan 30 million so'mlik imtiyozli kredit olgach, oilaviy korxona tashkil etdi. Mahalladagi 4 nafar ayolni ham ishga oldi. Hozirda mazkur oilaviy korxonada qandolatchilik mahsulotlari ishlab chiqarilib, ichki bozorga yetkazib berilmoqda. Daromad ham yomon emas. Ayni kunlarda bu tadbirkor ayol mahalliy xotin-qizlarga ham o'z hunarini o'rgatib kelmoqda. Ayollarni bepul kasbga yo'naltirish bo'yicha shu yerda bepul o'qityapmiz. 3 oy o'qib bo'lgandan keyin sertifikat olgandan keyin o'zimiz ish bilan ta'minlaymiz. Seximizni kengaytiramiz. Ayollar daftarida turgan ayollarni ish bilan ta'minlaganmiz. 6 nafar o'quvchimiz bor, ularni bepul o'qityapmiz. Asosan buyurtma asosida ishlaymiz. Qilayotgan ishlarimdan mamnunman. Hozirgi kunda mahsulotimizga talab ko'p. 30 turdagi mahsulotlarni ishlab chiqaryapmiz. Bandixon mahallasidagi ishsiz xotin-qizlar ham kelib qiziqib ko'rib o'rganib ketishyapti. Tadbir davomida ishchi guruh a'zolari ushbu oilaviy korxona faoliyati bilan yaqindan tanishdi. Shuningdek, Bandixon tumanining Bektepa mahallasidagi 10 nafar ayollar daftaridagi xotin-qizni kasb hunariga o'qitayotgan yakka tartibdagi tadbirkor Nargiza Xindiyevaning ham ish jarayoni ko'zdan kechirildi. Tadbir so'ngida 22 nafar xotin-qiz partiya safiga qabul qilinib, yangi boshlang'ich partiya tashkiloti ham ochildi. Ularga O'zbekiston Liberal Demokratik Partiyasining a'zolik guvohnomalari topshirildi.